Bordi keldi yo'qoldi. Aytaymi sababini? Xarajat odamlarni berib qo'ydi adabini. Telefonda gaplashamiz, bahonamiz ob-havo. To'rtta nonu yo'lkira bo'lib qolgan muammo. Yoshlarga qiyin bo'ldi, gazga, suvga, svetga maoshlari yetmayapti. Yer solig'i, axlatga. 60-, 70-yillarga bir qaytaylik, bolalarga yoshligimiz ertagini aytaylik. Eshigimiz taqillatib to'la-to'la yo'q edi. Hamma ish bilan ovora, qornimiz ham to'q edi. Obkash degan narsaga chelaklarni ilardik, quduqdan suv tashib kelib, idishni to'ldirardik. Tanchaga cho'g' olib kelib bosib qo'yib kuliga 1 kilo un berardi, buxonkani puliga.